Va hozir mijozimiz mana shu Prosulimdan 10 ta korobka olyapti. Nimaga 10 talab bir kunda sotaman? Bitta odamga, to есть bir kunda emas, bir kunda 100 talab sotaman. Nimaga? Biz bilamizki, ayniqsa O'zbekiston aholisi nafsi tiya olmaymiz va Prosulim sizni shunaqa zo'r aptechkangizda tursa, ishoning, bir narsalar yeb qo'ysangiz, yemoqchi bo'lsangiz, oshqozoningiz kengayib ketsa ham, mana shuni постоянно ichib yuring. Bo'ldi, zarari yo'q. Sizni kaloriyangizni parchalab, sizni ko'p yemasligingizni ta'minlab beradi. Xohlagan narsangizni yeb yuring, lekin mana shuni ichib yuring. Ikkita kapsuladan kuniga 3 mahallab shunaqa ishtahangizni tiyib qo'yadi, maza qilasiz. Hozir mana 10 tani Andijonga chiqazamiz. Shunaqa biz ayollarimiz o'zlarini juda ham sevishadi. Tak. Ushta. Mana shu Prosulim shunaqa zo'r narsa, men o'zim maza qilib iste'mol qilaman. Постоянно uyimda turadi, как aptechka.